Kun uz sayti ijodiy safari taassurotlari va shartlarini davom ettiradi. Xususan Qashqadaryoga uyushtirgan safarimizda viloyatning G'uzor tumanida ham bo'ldik. Bunga bizga yordam so'rab Afg'onbog' mahallasi, Saman ko'chasi 100-uyda istiqomat qiluvchi Nigora Hasanovaning yo'llagan murojaati bo'ldi. Manzilga borar ekanmiz, yo'l-yo'lakay bizga hamrohlik qilgan G'uzor tumani hokimligining mutasaddilari Nigora haqida iliq gaplarni aytishdi. Inson hayotida turli taqdirlar bitilganidek, Nigoraning umr yo'llarida ham ana shunday sinovli kunlar bor ekan. Maktabda o'qib yurgan kezlarda ro'y bergan avtohalokat tufayli bir umr to'shakka mixlanib qolgan. Bir olam orzulari o'zi bilan. Qalbi toza, xokisor qiz. Ijodiy jamoamiz Nigoraning holidan xabar olib, u bilan samimiy suhbat qurdi. Choy komkomada o'tganman. Odam tanimi. Lekin umurtqadagi boyki suyak bo'ladi-ku mani bu yerdagi. O'sha olib tashlagan, menda anov kiydirgan. Nima? Bunaqa klonkali narsa kiydiradi-ku. O'shanda odamni nerv tomirlari qisilib qo'ygan. Qaytadan operatsiya qilsa, balkim tomirlashib ketadi. Oyoqlarim sezadi, sezmay qolganmiz. Bugun Nigora yolg'iz emas. Mahalla, do'stlar, tuman hokimligi muntazam holidan xabar oladi. Imkon qadar ham ma'naviy, ham moddiy tomondan ko'mak berib keladi. Ammo mehrga, yordamga tashna insonlar uchun yordam qo'llarining qancha ko'p bo'lsa, shuncha xayrli bo'ladi. Shu niyatda saxovat va yaxshilik ulashishni maqsad qilganlar uchun Nigora Hasanovaning manzili va ma'lumotlarini taqdim etamiz. Insondan yaxshilik qoladi. Keling azizlar, yaxshilik urug'larini ekaylik, toki yomonlik bizni tark etsin.